Hello guys, hammaga assalomu alaykum. Maqsad Mod kanaliga xush kelibsizlar. Trade recap, CRT, TS, weekly analiz ko'rib chiqamiz. Qayerda nima bo'lgan, nimaga qayerda yopilgan, polностью tushuncha berib o'tib ketaman. Hop, videoni cho'zib o'tirmay, boshlayman. Katta framedan tushmoqchiman. Imенно nimaga narx shu nuqtalarga chiqib ketganini. Hop, weekly da bizda FVG'miz bor, inversionga narx kelmadi. O'sha katta weekly FVG'dan reaksiya olganimizdan keyin daylikda ham bizda mana bu FVG bor. Daylikda ham zo'r reaksiya oldik. Kichkinaroq уже sal time frame'ga tushadigan bo'lsak, 4 soatlikda ham bu yerda zo'r FVG bor. Также mana bu yerda equal low qo'ygan joylar yechdi, FVG kirdi, reaksiya berdi, shift berdi, standart bor, MMXM model bor. O'zi logika nimaga bayga olingan tushuntirib o'tib ketaman. Nedelniy time frame, CRT, types of CRT, 3 candle'da yurib bergan, undan oldin sellga 100% yurdi. Keyinchalik mana bu targetimiz olindi. Hop, unda qilib qo'yib, bu ham уже ishlab berdi. Nimaga asoslanib bay oldik? Birinchidan nedelniy CRT, ichida daily CRT, daily CRT 4 soatli и 1 soatli MMXM modeli, original konsolidatsiya, SMR, reakkumulyatsiya, distributsiya. MMXM modelini tushuntirib o'tirmayman. Videosi yo'q. Mana bu narsa, MMB modelimiz bo'lgan. Bitta narsani bilinglar, bozorda hamma narsa fraktalni ishlaydi. O'sha TS ham, CRT ham, MMXM modeli ham hammasi baribir bitta narsa. Sizlar u narsaga chalib qolishingiz kerak emas. Hop, mana bu liniya nimaniki ekan? Bu narx liniyasi. Bizda mana bu narx kutilgan. Okay, nimaga bu pozitsiya nimaga asoslanib olganini tushuntirib bermoqchiman. TS, CRT hammasini ko'rsatib beraman. 4 soatlik ochadigan bo'lsak, haftaning boshida men mana shu key level kutib qanaqa reaksiya berishini, keyinchalik bay ishlamoqchi edim. TS, CRT qachon zo'r ishlaydi? Haftaning 2, 3 va 4 kunlari, 1 va 5 kunlari har doim o'tkazib yuboriladi. Chunki bozorda birinchi mana Rama tushuntirgandek tushuntirsam, mana bu switchingiz bo'lsa, sizni prognozingiz buy switchga bo'lsa, buni ichida narx qanaqa yuradi? Narx ochiladi, dushanba mamda yuradi, vtornik low bo'lishi mumkin, sreda qaytib berish, четверг high, пятница low. Именно daily switchingiz mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi sizda, грубо говоря. Men haftaning 2-3 kuni, haftaning 3-kun trade olindi, yo 2-kun olindi. 1-kun o'tkazib yubordik. Hozir tushuntirib beraman logikasini. Yo, даже 3-kun sreda kuni. 1 soatlik time frame ochadigan bo'lsak, mana bu yerda kunlar bo'lingan. Понедельник boshlandi. Narx low yaratdi vtornik kuni. Mana bu narsa low yaratgandan keyin bizning ideyamiz o'sha mana bu key leveldan zo'r reaksiya olgandan keyin именно 4 soatlikda ham mana bu CRT'miz bor. Mana bitta model CRT. O'sha 21.1, 1.5 ketdi. Dальше narx zo'r yurib ketgan. Bu yerda ham mana 13.17, dальше yana bay yurib ketgan. CRT PMda ham zo'r ishlaydi. Mana bu новостной событияni ham hozir tushuntirib beraman. 1 soatlik time frame ga o'tadigan bo'lsak, 1 soatlik time frame'da bizda CRT indimi? O'sha TS vaqtda bu 3, 6, 9. To'g'rimi? O'tgan darsda o'rgatganimda, TS bo'yicha отдельный mentorship chiqish mumkin. O'zim hali to'liq hamma plus minus taraflarini qanaqa to'g'ri ishlatishini o'rganganimdan keyin sizlarga mentorship qilib beraman. Пока что men ham ishlatyapman. Chala pulcha qilib bo'lsa ham, lekin bu narsa o'xshayapti. Unchalik o'sha CRT bilan TSni qo'shib bitta katta model yasab ishlatish. Aytib o'tganimdek, 3 ta bizda narx low yasab, TS bo'lib, keyinchalik agar 3 ta bo'lsa, bu ili 6 da bo'ladi, ili 9 da bo'ladi. Именно 6 da bizda narx
key level'imizga kirib kelyapti. Key level kirib kelgandan keyin zo'r reaksiya. 1 soatlik order blok. 1 soatlik order blokdan zo'r reaksiya olganmiz 6 da. Уже men kichkina time frame'ga tushib boshladim. 3 minutlikda. 3 minutlikda nima bor edi? FVG bor edi menimcha. Уже vaqtga ahamiyat beradigan bo'lsak, уже men key level'ga keldik. Soat 6:36. 6:36 bo'lgandan keyin уже sekin narx tepa reaksiya beryapti. Bu yerda order blok, case'da FVG hamma narsa bor. Keyinchalik bay kirish uchun imенно mana shu FVG dan biz narxi tepaga kutdik. Imенно shu pozitsiyada biz chiqib ketganmiz. Nimaga imенно bu pozitsiyada chiqib ketdik? Ближайший men bu equal highda chiqib ketganman. Keyinchalik men tikka ko'chirdim targetda, lekin основной почти to'g'rirda yopardim ikkita probda ham. Nimaga men keyinchalik buni 20 error ushamadim? To'g'risini aytaman, ko'plar savol beradi, FOMO bo'lmaydimi? Yo'q, menda FOMO bo'lmaydi. Bu сделкani men birinchidan Mamutgacha ushlasam bo'ladi. Hatto mana shu sertifikligacha. Lekin no taraf 25 error. 1% risk qilganingizda 25% degan. Nimaga men bunaqa сделка ochmadim? Logikasini tushuntirib beraman. Birinchidan shu kuni sreda kuni bizda TrampSpeak bor edi, kuchli novost. Именно men bu vertolyot bizda PMda bo'lib qolgandan keyin men keyinchalik qanaqa ssenariy kutyotdim. Bugun trade oldimmi? Ertaga mana shu zonaga qaytib kelamiz, lekin PMda bo'ladi deb o'ylamadim. Bu uxlab yotgan paytim bo'lgan narsa. Tushuntirib beraman. Например, 1 soat 4 soatlikni ham ochsak, 4 soatlik zo'r FVG qoldirib ketgan. 1 soatlikda FVG bor edi. Именно mana shu zonani atmetka qilib, ertaga buni soat примерно 21:03 da kutyotdim. Men agar PMda emas, o'sha 1-2 da kelib qolganda, 3-4 da bu keyinchalik дальнейший yana bay olardi. Именно новостной событие bo'lgani uchun bu narsa uzoq muddatga ushalmagan. Menda unaqa FOMO yo'q, to'shda mana 25%, 25 error сделкani o'tkazdim, nima qilaman? Voy bo'ldi, trading scam yoki shorty scam pishdi. Yo'q, bu narsa men o'zim foydam olib chiqdim, bitta trade bilan bo'ldi. Keyinchalik bu yerda уже qo'shilishga ideya ham yo'q edi. Уже non farm haftasi bo'lgani uchun ko'p traderlar именно mana shu haftaning 2-3 kun trade qilib, mana shu движенияni ko'plar naблюдать qilishdi. Bu normal hol. Bunaqa error ushamasligingiz, lekin ushasa bo'lardi. Именно объяснение yana berib o'tib ketaman, forex factory olib tushuntirmasam. O'tgan hafta 5-gacha. PMI, non farm, Prezident TrampSpeak yengilliklarni o'qiyotgan bo'lsanglar, fundamental analiz bo'yicha menimcha bilim yig'olman o'zim uchun, keyinchalik uni ham mentorship qilsak bo'ladi. Bu ham katta tema, o'zim o'rganyapman. Более, как сказать, to'liq o'rganganimdan keyin sizlarga qanaqadir informatsiya berishim mumkin, lekin men mana shunaqa новостной событие bo'lgani uchun siz hech qachon bila olmaysiz. Bu mana shu stopingizni olib ketadimi yoki дальнейший pastga ketadi. Men kutayotgan narsam tekim olib chiqib ketdimmi, ikkinchi kun mana shu yerga kelib berishi, keyinchalik bu narsani bayga olishi. Shunaqa pozitsiya ushadi. Buni har doim menda proof bo'ladi. Ramoga o'xshab biz ham bunaqa tashlamaymiz. Hozir ko'rsatib beraman. Bunaqa tashlamaymiz. Bizda har doim shu o'tgan haftani before after bor. Mana hafta boshlanishidan oldin 31-mart tashlaganman. Men tilida o'sha yevroni tiksvayi tepaga kutayotganimni tashladim. Imенно mana shu сделка olinadi. Imon kundalik tahlilda ham ideyasi bor. Kim Discordga qo'shilmoqchi bo'lsa, imенно o'sha maqsad bu закрытый Telegram gruppasiga qo'shilasizlar bu yerda. Mani mentorshipim, Rama mentorship, master klasslar bo'lib o'tadi. Также kundalik tahlil haftada 3-4 marta harakat qilamiz. Именно mana shu momentlar o'sha tashqari davom daily katta FVG, weekly katta FVG. Mana shu yerga kelamiz. Malada qanaqadir liquidity dalcha bayga ketishimiz mumkin. Bu narsani eslab qolinglar, juda zo'r setup beradi. Yozda zo'r price action bo'ladi avgustda. Cho'zib o'tirmayman. Analizlar har hafta, har kun beriladi, daily template. Bu ham
foydasi juda ko'p. Videoni sekin o'chirsa ham bo'ladimi deb o'ylayman. Necha soat bo'ldi? Necha minut? Почти 10 minutdan oshdi. Men render qilib tashab qo'yaman. Keyinchalik yana qanaqadir yangilik aytgancha prop firmalar bo'yicha yangilik bor. The 5 years. Xudo keyingi video tezroq chiqarishga harakat qilaman. The 5 years prop firmasi ham zo'r qilib ko'ramiz. Ungacha Telegram, Instagram, YouTube'ga podpiska bosib qo'yinglar. Kim xohlamoqchi bo'lsa, qo'shilgisi kelsa Discordga takja qo'shilsanglar bo'ladi. Haftalik savdo alani, live stream, community chat, также Discord'dagi ideyalar, pozitsiyalar, stov ham olib turamiz, tek ham olib turamiz. Weekly natijalar ko'rishingiz mumkin. Hammasi ochiq oydin, hech narsani bekitmaymiz biz. Shunaqa gaplar. Yaxshi dam olinglar. Xudo xolasa keyingi videoda ko'rishguncha maqsad bu Telegram, Instagram podpiska tashab qo'yinglar. Keyingi video xudo xolasa The 5 years prop firmasini zo'r qilamiz. Ancha foydali kontent bor o'sha prop firma bo'yicha, kutib qolinglar. Menda пока что shu. Yaxshi dam olinglar akalar.